Alo, jonim, qalaysan? Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Xatlardasan? O'zimiz гостиница ga kelmaysanmi? Xudo xohlasa, bir sog'inuvdim ancha muncha. Ha, uydaman. Uzr, chiqolmayman. To'yim bo'lyapti. Nima? To'yim deyapsanmi? Ha, o'zim videolar bor ikkita, ko'paytirib xohlasang tarqatib, butun dunyo ko'radigan qilib tashlab berishim mumkin hammaga. Xo'p. Oxirgi ko'rishishimiz. Alo. Og'ayni, yaxshimisan? Qalaysan, do'stim? Ha, qayerdasan? Shu har doimgidek mehmonxonamda. Ha, hozir ishlarimni qilib o'taraman.